Alhamdulillah, do'stlar, va nihoyat man Madina shahriga yetib keldim, do'stlar. Allohim mani kuzatib turganlar hammasiga ajr yog'ilsin. Allohim sizlarga ham nasib qilsin shu yerlarga kelish. Do'stlar, hozir payg'ambarimiz ravzalariga kirmay turibman, chunki Bilol do'stimizni kutyapman. Vizasi chiqdi va o'tdi, hozir yo'lda kelyapti. Inshaalloh payg'ambarimizni ravzalariga birga kirib, sizlarga salomlar aytamiz. Sizlarni salomlaringni yetkazamiz. Inshaalloh, do'stlar, sizlarga ham kelish nasib qilsin, do'stlar. Men uddaladim va niyatimga erishyapman. Alloh meni ham shu joylarga kelishni nasib ayladi, do'stlar, qaranglar. 125 kun oldin men niyat qilganman va niyatimga yetkazyapti Allohim. Alhamdulillah, do'stlar.